Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mobile Abzor kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan Redmi Note 11 Pro 5G, Redmi Note 11 Pro 4G modelini ikkalasini battle qilamiz. Qani unda ketdik. Ahamiyat beringlar. İkalası ham 8G 128 talik, bittasi de 5G tarmog'i bor, bittasi de 5G tarmog'i yo'q. Qani unaqada unpacking qilamiz. Ko'rib turibsizlar. Dostlar, kelinglar birinchi navbatda Redmi Note 11 Pro 4G ni kamerasidan boshlaymiz. 108 megapikselda bo'ladi asosiy kamerasi va yordamchi kameralari. Mana bu tepada chapdan birinchisi 8 megapiksel va qolgan ikkitasi 2 megapikseldan bo'ladi. Ana endi ko'pchilikka yoqgan Atlantic Blue Redmi Note 11 Pro 5G ni kamerasi. Asosiy kamerasi 108 megapikselda, yordamchisi 8 va kichkinasi 2 megapikselda. Farqini ko'rdingiz, mana bu yerda bitta kamerasi yo'q. Bunda esa bor. Endi do'stlar, bularni qisqacha qilib texnik parametrga to'xtalamiz. Bu modelimizning batareykasi 5000 amper, buniki ham 5000 amper, ikkalasi ham 67 wattli zaryadni quvvatlagich bilan jihozlangan. İkkalasining ham ekrani eng asosiysi Super AMOLED, ikkalasi ham 120 Hz da ishlaydi. PUBG da 60 FPS yuqori ko'taradi. Eng muhimi, protsessorga to'xtalamiz do'stlar. Redmi Note 11 Pro 5G aparatining protsessori Qualcomm Snapdragon 695, Redmi Note 11 Pro 4G aparatining protsessori MediaTek Helio G96. Qisqacha qilib aytganda sizlarga mana shu ma'lumotlarni ilindim do'stlar. Xo'sh, unda 2023 yildan Redmi Note 11 Pro 4G olgan yaxshimi yoki Note 11 Pro 5G olgan yaxshimi? Hamma shaxsiy fikri bor, sizlarning fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Qadrli obunachilar, tashqi ko'rinishiga ham ahamiyat berasizlar. Ikkalasining tashqi ko'rinishi ham bir xilda ishlangan, to'rt burchak dizaynda. Bunisi ham xuddi shunaqa. Chetlari qirali ishlangan. Qadrli obunachilar, kommentariyada o'z fikrlaringizni kutib qolaman. Sizlarga qaysi ma'qul keldi, yana qaysi telefonlarni battle qilaylik? Qanaqa modellar sizlarga qiziq? Videomiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, kamtar unda mehnatimizni like bilan, podpiska bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Sizlar bilan Mobile Abzor kanali bo'ldi. Kuninglar xayrli o'tsin do'stlar.